Endi hayit dasturxoningizga gulli yoki gajak chakchak tayyorlayman deb asablaringizni ketkazib o'tirmaysiz. Yangi trend, osongina, lekin shunga qaramasdan juda ham chiroyli popkorn chakchak tayyorlaymiz. Demak, xamir uchun idishga 3 dona tuxumni chaqib, venchikda ozgina ko'pirtiramiz. Ketidan choy qoshig'i uchida tuz, yarim choy qoshiq разрыхлитель hamda 300 gramm unni qo'shib, yumshoqqina xamir qorib olishimiz kerak bo'ladi. Xamir yumshoqligi ko'rsatganimdek bo'lishi kerak. Agar qattiqroq bo'lib qolsa, yoyishga qiynalishingiz mumkin. Tayyor xamir ustini yopib 20 daqiqa tindiramiz. Ungacha chakchak uchun qiyom tayyorlab tursak bo'ladi. Tegi qalin idishga 200 ml suv, 300 gramm shakar va 1 bo'lak limonni solib, qaynab chiqqunicha kutamiz. Buni o'rtadan pastroq olovda taxminan 15 daqiqa qaynatishimiz kerak. Qiyom tayyorligini muzdek suv bilan bilishimiz mumkin. Suvga solganimizda qiyom aralashib ketmasdan mana shunaqa bir joyga to'planadi. Qiyomga 200 gramm asal qo'shamiz, shu bilan tayyor. Tingan xamirni ozgina ochib, undan eni 1 santimetrli jgutiklarni kesib chiqamiz. Buni nomiga unlab, xuddi mamparga kesgandek xamirchalarni kesib olamiz. Kesib olingan donachalarga qo'limizda nomiga dumaloqroq forma bersak, pishganda chiroyli chiqadi. Xamirlarni kesib tayyorlab bo'ldik, endi buni qovurishga kirishamiz. Qizib turgan qozonga ko'proq yog' quyib, past olovda tillarangga kirgunicha xamirni sekin pishirishimiz kerak. Shunda xamirlar xrustящий bo'lib, ichigacha zo'r pishib chiqadi. Qizlarjonlar, ko'p ko'raman, nima texnikani ishlatasiz, qaysi texnikani olganim ma'qul deb izoh qoldirasizlar. Bir necha yildan beri men Goodwill texnikalarini ishlatib kelaman. Sifati, ishlashlari zo'r, menga juda ham yoqadi. Shuning uchun sizlarga ham bu brend mahsulotlarini bemalol tavsiya qila olaman. Hayit bayramini Goodwill texnikalari yordamida tayyorlangan shirinlik va taomlar bilan kutib oling. To'g'ri pishirilgan chakchaklar yengil va qo'lda maydalanib ketadigan bo'ladi. Chakchakka iligan qiyomni aralashtirib, qolipga solib tekislaymiz. Men 20 ga 20 sm o'lchamli qolip ishlatdim. Chakchakimizni orasida bo'sh joylar qolmasligi, yaxshi joylashib olishi uchun qo'limizni ho'llab bosib chiqamiz. Tayyor chakchakni yaxshilab qotib olishi uchun yarim soatga sovutgichda qoldirishimiz kerak. Chakchak tayyor, uni xohishga ko'ra bezatsanglar bo'ladi. Men shokolad pastasini ozgina qo'yib, fistashkalar bilan bezatib oldim. Juda ham mazali, yegan sari yegisi kelaveradigan chakchak bo'lib chiqadi. Albatta shu oson usulda siz ham tayyorlab, bayram dasturxoningizni bezating.